Bugün aziz dostlar, qilinayotgan ko'chatlarimizdan ozroq lavha qilmoqchi edik. Mana o'zidan olgan 3 tadan olgan ko'chatlarimizni hozir olib chiqib qo'yish jarayonidamiz. Bu yerda yana tozalov, dezinfeksiya, suv bostirish jarayonlari. Hozir ko'chatlarni ko'rsatib boraman sizlarga. Qanday bo'lganini chiqarish jarayonidaman. Chiqargandan keyin yengillikka suv beriladi. Ko'chatlarimiz holati. Ko'chatlar yana tayyor bo'lishiga xudo xohlasa bir oy vaqt bor. Avgust boshiga zakaz qilganlar ko'chatlarni olishlari mumkin. Hozircha shu holat. Yana bir oy buni baqiladi, tayyorlanadi, gavharga ishlanadi, xudo xohlasa agrotexnikasi qilinib. Qolgan jarayonlar yana boriladi. E'tiborlar uchun rahmat. Kimga ko'chat kerak bo'lsa, olib olishinglar mumkin. Ishlaringizga yuvosh, dehqonchilikka baraka bersin.